Assalomu alaykum, Oybek ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, YouTube foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari, mana bunday go'zal yosh ko'chat buqacha ishqibozlari. Akalar, hafta kuniga 6 aprel, xudo xolasa, barchamiz dam olish kuni maroqli o'tsin deb, akalar, jami 4 bosh, xudo xolasa, tez-tez tanishtirib o'taman. Mana ko'ringlar, hammasi yosh ko'chat, o'sarman yoshdagi buqachalar, hech qanday bir shoxi qotib, badani qotib qolgan emas, lekin oyoq qo'li holati, korpusi yaxshi. Mana tuyoqlarini dumaloq stakan tuyoqligiga e'tibor berib qo'yasizlar, akalar. Mana bir qator aylantirib orqa boshlarini ko'rsataman, xudo xolasa, narx navosi bilan tanishtiraman. Videoni qisqa qilamiz, akalar. Mana ko'ringlar. Mana xudo xolasa yedi ishtisi живой joyda. Mana shu olani ham orqa bosh korpusi juda joyida mollar, akalar. Eng qizig'i, mollarni yetib borganda ham ko'rasizlar, xudo xolasa, uzunliklari ham joyida. Mana yedi ishtisini ko'ringlar, quruq somondan mana kavshanib yeb turibdi. Akalar, mana ust boshlari. Xudo xolasa, kimgadir ma'qul kelsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Buni narxi, xo'p, akalar, bunday qilamiz. Uzil kesil bir joyga haligi oldi qochdi gap yo'q, akalar. Mana shu uchta, mana uchta yoshi, mana 1, 2, mana qizili, mana uchinchisi 85, 90, 95 santimetrda mana shu uchta mayda buzaydi. Akalar, narxini aytadigan bo'lsak, 25 million so'mga vodiy bo'ylab доставка si bor, akalar. 25 million so'mga uyingizga yetib boradi. Hali 25,5 million deb savdo qilib bir haligi emas. Xudo xolasa, ko'ngil ko'targan odam bo'lsa, mana akalar, uzunligi, holati zo'r. 25 million so'mga baraka. Qanchadan tushadi o'shanda 25 milliondan bo'lsa, 8 million 333 mingdan tushadi, akalar. Bir qo'yiq suyuq hisobiga. Misol uchun, mana kichikrog'i bo'lsa, lekin tig'i zo'r, rangi, holati, oyoq qo'llari. Endi mana uni ko'ring. Bular sal gavdaliroq, oyoq qo'li, endi hammasi holatiga qarab. Hali maqtasam gap ko'p. 25 million so'm bo'lsa, akalar, vodiy bo'ylab xudo xolasa yetib boradi. Ekran ostida nomer qoldiramiz. Shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, bittadan like bosib, obuna tugmalarini bosib qo'ying, esdan chiqmasin. Akalar, mana kattasiga keladigan bo'lsak, 11 million emas, 10 million 8 ming so'm bo'lsa, xudo xohlasa, vodiy bo'ylab доставка si bor, yetib boradi. Mollar hammasi holatidan kelib chiqib, akalar. Mana narisi 95 bo'lsa, bunisi 1 metr aka. Hammasi holatiga qarab, xudo xohlasa, ertagasi bor mollar, suyagi qatib, kurak yorib mollar emas. Mana kalla boshini ham ko'ringlar, oq tumshuq degan joyidan. Endi ja oqmas ekan, shu qulog'i oq, tumshuq oq sifat, qulog'ida qizg'ishi bor, akalar. Mana shu mol haligi 10 marta maqtaganda foydasi yo'q. Yedishtisi zo'r, akalar. Kimgadir ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. 10 million 8, narigilar 25 million so'mga vodiy bo'ylab доставка si, xudo xohlasa, barakadan keyin vodiy bo'ylab 4 soat, uzoqroq joy bo'lsa, yaqinroq joy bo'lsa 2 soatda yetib boradi, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar ekran ostida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.